Assalomu alaykum kanalim muxlislari, kanalimga xush kelibsiz. Klubnikalardan mazali kompot tayyorlab ko'rsataman. Hamma klubnikalarimizni dumchalarini olib chiqamiz. Va muzdek suvda 2-3 marotaba chayib olamiz, suvlarini siriqtirib qo'yamiz. Klubnikalarimizni 300 gramdan o'lchab olamiz. 4 dona 3 litrlik bankani oldindan yuvib, bog'lab tayyorlab qo'ydim. Tabga ko'ra miyata va limon ham qo'yib chiqdim. Har bir bankaga shunday qilib o'lchab tayyorlab oldim. Shakarni ham 4 piyola qilib tayyorlab qo'ydim. Shakar 200 gramdan solaman. Mana limon, klubnika, miyatani bankamizga joylashtirib oldim. Klubnikani ustini yopadigan qilib suv solib olamiz va 5 minutga olib qo'yamiz. Mana xuddi shunday hamma bankaga suv solib oldim. Oradan 5 minut vaqt ham o'tdi. Endi esa suvlarini bo'shatib olamiz. Bu chiqqan suvlarni to'kib tashlaymiz, bizga kerak emas. Oldindan suv qaynatib qo'yamiz kattaroq idishga. Mana endi 200 gramdan o'lchab olgan shakarlarimizni bankalarga bo'shatib olamiz. Endi esa qaynagan suvlarimizni bankalar bilan to'ldirib chiqamiz. Bankalar uchun qopqoqlarimizni biroz qaynatib olamiz va yaxshilab bankalarimizni bekitib chiqamiz. Bekilgan kompotlarni issiq ko'rpaga bir kunga o'rab qo'yamiz. Video ostiga like bosib, fikr va mulohazalaringizni yozib qoldiring.